Gentrane GSV rangligi 2016-yil ishlab chiqarilgan o'sha devo bo'lib chiqqanidan chiqqanlaridan ya'ni 2013-yil dekabrda chiqqan ekan. To'g'risi 13 ta juda ham kam chiqqan. Buni arzonidan so'raganlarga 2 arzon qilib beramiz buni. Xo'p, yaxshi. Bu kraska spolni radnoy. Pulini bitta kelishtirib aytinglar endi aka, biz obunachilar minissin buni. 8300 ga qilaman. 8300 ga berar aka, endi so'rab beramiz. 8 ga berib olaman menlar. Daha kelishib olamiz. Assalomu alaykum, qadirdonlar. Barakot o'z kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videoyimiz Qo'qon avtomobil bozoridan bo'ladi. Ko'pchilik do'stlarimiz so'rashgan avtomobillar qatoridaman mana, dehqon qatori plus. Ko'rib o'tasizlar, Gentra, Nexia 3, Lacetti, Cobalt'lardan siyomka qilganman. Nexia 2'lar ham bor, Nexia 1'da arzonlaridan o'zimiz obunachilardan siyomka qilib qo'ydim. Qismlarga bo'lib sizlarga taqdim etib boraman. Ko'rasizlar, video yoqadi degan umiddaman. Oxirigacha ko'rib albatta, yoqsa like'imizni ayamaymiz. Xudo xolasa sizlardan xursandman. Ko'pchilik do'stlarimiz kommentariy yozishyapti, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun alohida o'zim minnatdorchilik bildirib qolaman. Videorolikda yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda boshlaymiz do'stlar. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida ishlayotgan qadrdon do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, kargo xizmatini sizlarga taklif qilaman. Xudo xolasa sizlarga yuklayni ishonchli, tez, qulay, arzon narxlarda O'zbekistonda istalgan 12 viloyatiga uylaringiz yetkazib beriladi. Adminga telefon qo'yganlar endi Barakot o'z kanalidan oldim sizlarga. Albatta siz uchun chegirma ham mavjud do'stlar. Gentrane GSV rangligi 2016-yil ishlab chiqarilgan o'sha devo bo'lib chiqqanidan probeg qancha bo'ldi buni? 145 000 probegi bor, salonlar perigon. Salonlar ko'rib o'tsangiz, luks saloni bor. Tihol taqilgan oyoqda, ko'rigi bor, barq bor. Salon holatlari yaxshi. Xudo xolasa, magnitofoni, xitoycha magnitofon qo'yilgan, mexanik korobka. Oldi ochiq ekan, orqasini ochib qo'ydik. Bakovlar yig'iladi, upravleniyasi ham, boshqaruvi ham. Shinobchada. Bismillah. 1.5 motor. Standartli tormoz, 5 kondisioner, gazlari bor, Atlanta akkumulyator. Tirikchilikdami, dehqonchilikmi sizlarga aka? Dehqonchilik, o'zlaring mingan mashinalaringmi? Kraska, pitno, rixtovkalari. Kraska yo'q. Tozda. Aka, shuni ko'rib olaman. Qani. Tushib olmaylik. Xo'p, metan temir. Orqalarini bir ochsak. Zapas balon damchirab, pollari yaxshi, xudo xolasa ideal. Metta aptechkagini tushuydi. Hamma narsalar bor. Dokumentlar daverni soldi, sotdi, bitaveradimi aka? Hamma yo'q. Hamma bo'laveradi. Pulini qancha aytyapsiz endi, do'stlar? 8000 aka, kelishamiz. 8000 kelishamiz. Bermaganlaring bo'ldimi, savdo ko'rdimi? Savdo ko'rdim. Qanchani ko'rdi? 6700. 67 ga bermadi. 6700. Ha, 6600. Ha, 7600. Ha, 7600 ga bermadingiz, ustiga bitta yarim qo'shilib bo'lsa beramiz aka. Barterga bo'lib berishga variantga ham kelsak bo'ladimi buni? Faqat naqd pulga. Pul zaruriyatdan chiqilinibdi. Dokumentlarini aytdik, ma'lumot to'liq bo'ldi do'stlar. Telefon nomerini aytaversak. 91-52-04-94. Bozoringiz bersin do'stim. Salomat bo'ling, hamma men charchamanglar. Egalaridan Gentra do'stlar, GSV'dangi qiziqqanlar bo'lsa, tog'lanib ko'rasizlar. Bo'lardimi? Urdingmi? Urdik. 100 000. Nimaga o'tdi? Hangi do'stingiz kelmadimi? Yo'q, aka men. Yo'q, hozir aytganim bo'lmaydi, aytganim bo'lmayapti. Kichik men tomon yursin, aka. 100 000 bo'lib tursa bering, bo'ldi. Baraka aka. Aka, yengil barakani qiling, keyin xursand bo'lasiz, aka. Mana shuncha turganimni olyapman, aka. Umidim. Bular ham jaq qatqichib. Hali yo'lga yo'lga. Bo'ldi, o'ng. Ha, mana xursandmiz, mana yengil barakani qiling, 100 000 o'tdi. Yo'q, 100 000 deysiz. Sizga xudo bersin, bo'ldi. Pul düzeni aka.
Bak köbür. Köbür. Hareket böldü. 9 bin yürüyen yazı uğrayın. 18, 69 bin yürüyen. Kireskesi? Bor. Ben tayda betin. Tayda betin olsun bor egen. 8 yarım gibi hareket böldü dostlar. Boya egen maşini. O genge satken yolla o berekesini versin de maşına bir şekerimizi aldılar. Mesela satsınlar diyeyim istedin. Kör orasıyla videoda. Dostlar 2017 yılı silip çıkarın diye Next 3 diyen bir körüyle işte 5 bin salonlu giden. Prabek anca buluyor da ki? 130 bin prabek. Kobol diskele koyduğum. Salonlu yakışı daha olası. Bunun patalığı geçe şunca kılıngen. Lüks salon. Tiholla etuttuz ama şu ozan eki. Avtomat karobkani, karobkani ham o'sha Audi adashmasam richaga qo'yilgan, barlari bor, Pioneer audio sistema, tablolar terilgan. Tablo holatlari multirol aqua printlar bilan biriga. Yaxshi, do'h holati. Mashina pedallar xrom qilib qo'yishdi. Shunchalar bo'linishdi bo'lgan shunchalar. 222 dan Blackstone farini qo'yishdi. Voqa kapotam yaxshigina shunga qilinibdi mashinaga, tishlov berilgan ekan. Zapaska yo'q. Gaz bor ekan. Buni aka, motor hadovlari yaxshidir, xudo xolasa. Hamma yo'g'i zo'r, behijalat mashina. Dokumentlari davernis oldi sotdi. Bita uradimi? Kraska petno. Oldida qanotda kapotda bor, ichiga o'tmagan narsa tegan xolos. Oldida qanot kapotda kraskasi bor. Qoyan joylari toza. Pulini de kelishtirib aytinglar endi aka, biz obunachilar minissin buni. Tarishimni 8300 ga beraman. 8300 ga beradigan yonimiz. Barter variant bo'ladi hammasi. Hamma narsa bo'laveradi. Kelishilgan holda dokumentlarini aytdi. Bexijolat. Bog'lanib aloqaga chiqasizlar, akam yo'li bilan qilib beradilar. Telefon nomer 91 130 77 07 130 77 07 aka, endi so'rab beramiz, 8 ga berib olamizlar. Xudo xolasa kelishib olamiz. Kelishib olamiz. Telefon qilaveringlar do'stlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib beradilar aka, bozoringiz bersin. Xo'p, salomat bo'ling aka. 2008 yil optira do'stlar, ya'ni o'sha puli arzonidan so'raganlarga aka, arzon qilib beramiz-a buni. Xo'p, yaxshi. U kraskasi polni radnoy. Kraskasi radnoyligini bilib endi arzon ham deyalmay qoldim. Ha, 138 000 yurgan. Turgan mashina charm xobalonlar qo'yilibdi. Salon lyuks bo'lishdi. Ko'cha ekan mana do'stlar, shu bo'lganda ham parfirovni yaxshi ko'chada. 3-chi pozitsiya magnitofonni o'chirib turamiz endi, bari bor, avtomat karobka mana. 3-chi aylik rul, konditsioner bari bor. Yürüyenini bir kursat ediyorum basit. Bana 138 bin prabey dostlar. Körün yanımızı. Motorları put pomçı moyu yemeydi. Motorlarda yok rastlıktı bu mu yok ha? Kendi seneler geçe işliydi. Kendi seneler geçe işliydi. Yaşı. Daha olası. Baki oylar yıkıladı bana dostlar. Upravleni ekini öpkedi. Antrenör diyen biramız mı ki? Antradari bilan. Dehqonchilik o'zlari mingan mashina. Akkumulyatorni yangi qo'yib berdilar ekan. ABS sistemi bor. Balonlar yangi. Balonlar yangi. Gazlar holati yaxshi. Yog'rasot qilmaydi aka motor. Umuman yog'rasot yo'q. Kraskasi absolyutni toza aka. Kraskasi tozasi kam buni o'ptira zavodda farasi. Dokument qanday bo'ladi aka? Daverni soldi sotdi bitaveradimi? Hammasi bitadi. Ustali temir gaz. Orqa pollari yaxshi, endi chiqana udar-udar yo'qdilar ekan. Temir gaz bo'lmi? Zapaskalari kareskiy, shu ingichkagina yetvogani yetadigan zapaskasi bor. Balonlar bor ekan, balonlari yangi ko'rsatdi. Charm qo'yda adashmasam. Charm qo'y, yangi balonlar qo'yilgan. Narxini qancha aytyapsiz aka? 6300. 63 dan o'tib beramiz. Suvda ko'rdimi aka bozor? Yo'q, hozir ko'rdim. Bozor savdo qilmagan bo'lsa aka, bitta so'rab beraman, oltini pastda ketadimi aka, qiziqqan xaridori bo'lsa. 6 atrof. Ha. Bo'ladigan. Bo'ladigan 6 ekan do'stlar. Endi pul zaruriyat deyapsiz-ku aka, bir 4000 ni berib qo'yanni uzib olaman degan odam bo'lsa ham kelishib olamizmi? Butunligicha kerak, pulni bo'shatish kerak. Yaxshi, aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar, o'ptirani yaxshisi. Telefon nomer
94. 447. Aha. 0099. 447 0099. Pozoringizni bersin aka. Xo'p, salomat bo'ling. Navbatdagi avtomashinamiz Lacetti bo'ladi sizlar uchun. Mana ko'rsatamiz. 2010-yil ishlab chiqarilgani. Balonlari yaxshi endi. O'rtadan teparoqda. Yurgan qancha yurdi ekan buni? 255 min probegi bor. Tushib tursangiz bir ko'rsatib beraman aka. Qaror kelmasa bir. Lacetti nimalari bo'ldi? Qiziquvchilari xudo xolasa. Qo'ltiradigan joylarimiz ko'ja qilingan ekan. Nima derman teng? Nakitkasi bor deryani. Hop, yaxshi. Savatskoy rul, magnetofon, fleshka, auxli xitoychasidan barla qo'yilgan chexol. Trolisdan taqilgan oyoqdagi ko'riklar. Mezgar pultlari bor mashinani oldi. Ochiq ekanmi? Ochiq ekan lekin. Bo'ldi aka, orqani ochmay qo'yaveramiz. Bu aka tirikchilikmi, dehqonchilikmi? O'zingiz nomingizda 18 motor. Konditsioner bor, ABS sistema joyida, gazlar. Mana ABS sistemasini ko'rsatdik. Belkor koreyski akkumulyator. Motor hadoyda shikoyatlarimiz yo'qmi aka? Motorlar yaxshi. Endi orqada aka shaxsiy narsalar bor ekan, shuning uchun ko'rsatmadik. Kraska pitno rixtovka. Kraska polni kraska. Polni yaxshi jit qilingan. Oldi orqasi yo'lar butunmi aka? Yurib turishlari. Ustalar butun ishdi. Ustalar butun ishdi, lekin ko'rsatib ko'rib olaveradi. Oli ekan odam aka. Narxini qancha aytyapti? 5700. Kami bor. So'ragan bo'ldim aka, bir yopishib so'da qildim. Endi kelib turibmiz, hali bir qiziqqani bo'lmadi. Sotaman deb qo'yuvdim. Aha. O'shancha olib chiqqan joyim. Qiziqqani bo'lsa, kelishtirib yo'li bilan qilib beramiz. Barter variant. Variant to'laydigan bo'lsa, Cobalt ana qilmoqchimiz. Barter qilmoqchimiz. Cobaltga. O'zaro variantgachi, oymoy uzib olish. Bunaqa yo'q. Bunaqa katta pul yo'q. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, dokumentlarni davlatni solib sotib qilib beraveramiz aka. O'zining nomida. O'zlari nomlarida, egalaridan. Telefon nomer? 33. 33li? 857. Aha. 9075. 857 9075. Aka, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling aka, charchamanglar. Cobalt so'ragan obunachilarimizga Qo'qon avtomashina bozoridan mokri asfalt 2015-yil ishlab chiqarilgan azizlar, bir ko'ramiz buni. Oldiga chiroyli spoilerlar qo'yishibdi. Balon holatlari yaxshi. Yumshoq balonlar yangi qo'yilgan. Probegi qancha bo'ldi aka? Qancha? 150 ming. Tirikchilikdami, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zingizni mingan mashinangiz, injektor gazlari bor. Bor. Undoqani ochdik. Salon holatlari yaxshi. Bu tur avtomat bo'ladi, shunday. Tur avtomat. 4-chi pozitsiya avtomat, korobka 2015 mana. Vigilchalari bor qo'yilgan yo'g'iga. Egalaridan qarab minilgan, baholasi. Sizda 1.5 million motor, injektor gaz, ekamayzer. ABS sistemi bor, delkor akkumulyatorlari. Koreyski yaxshi. Hop, mana orqalarini ochib yuvdik, bir ko'rib o'tamiz. Kraskalari qanday ekan? Kraskasi toza. Spoiler bor orqasida. 90 tali temir gaz, shaffofdan, zapas balon, damkirat, balon kunuch, hamma narsalari bor. Yonlarini ochib berishibdi. Ko'p Cobalt'da kuzatamiz bu narsani mana. Hop, yaxshi. Aka, motor hadavoy. Motor hadavoy zo'r aka. Zo'rmi, behijolatmi aka? Dokumentlari qanday bo'ladi? Dokumenti avtomobilni ham bo'ladi, davermasam bo'ladi. Davermasam bo'laveradi aka. Narxi? Narx 8.5. 8.5 kami bor. Ozgina kami. Kelishtiramiz. Suvda ko'rdimi aka? Baho qilishdimi? Yo'q, azob. 7.5 atrof kelishib olamizmi aka? Yo'q. Tevarog'ida 8 pasda bitadi ishimiz. Xudo xolasa. Telefon nomer? 99. Aha. 996. Aha. 2517. 996 2517. Variantlari ham qilsa ham bo'ladimi aka? Yo'q. Variantga bo'lmaydi. Bozoringizni bersan aka, salomat bo'ling. Aslida ko'rasizlar, egalaridan Cobalt avtomat korobkasi.
Aziz dostlar, Qo'qon avtomashina bozoridan obunachimiz uchratdik, mana salomlari bor ekan. Men yaxshiman. Rossiyadan telefon qilib kelib, iltimos, faqat olib kelib telefon qilinglar aka yo'lda. Yarim kechasi qilinglar. Jalimiz bor ekan, aka salomim bor dedi oldini. Jalaba bo'lyapti. Qiloringlar, qiloringlar, mana mashina ko'rsatdi ekan. Mashina ostida akamiz Nexia 1lari bor ekan, mana baholasi osiyomcha qilib qo'yamiz. Video davomida ko'rishlaring mumkin bo'ladi. İmmunluğu selamlar bu sefer. Haa, hemenle selam. Bari ben şu maşına hazır dayılır ya. Hemen düğüde çetiller ile. Çıldık çok yakıyla maşına öyle bizde bana. Zorla alıp koyduk. Allah kişi kuvvet versin. Çerçemeyle dostlar. Videoda devam etmemiz. Ne kişiye birden devam etmemiz daha halesi. 2005 yılı işlep çıkarılırken Nexia 1 bayağı eti ötkenimiş. Hakemiz kollarda yaptı mesini. Eki dokumentini ne buladı bunu? Generalini aldı sattı. Bitti orada. Uz izin almızdı. Balon yaxshi, probegi qancha edi? 188 ming yurib, xolos. O'sha Nexia 1 ni tinig'idan qiziqqanlar bo'lsa, mana qo'l tegadigan joylarimiz Eco Koja qo'yishibdi. Erkalatib tushunadimi, sixol. Trolleydan taqilgan, ashkolay ko'ringlar, Nexia 1 uchun yaxshi. Holati ham yaxshi mashinani barlar qo'yilgan, Lacetti'dan. Magnetofon. Leşyavuşti kılınken 186 min probek. Olduğunu açalımız. Arkası uzu açık eken. Motor hadavoy yakışı mı ki? Motor hadavoy zor eken. Muyur muydu? Yok orası hot kımaydı. Kendisinin elinde sokak kız var. Kendisinin elinde koştukları var. Kendisinin elinde var. Diyet görev kim nedir? Hidralik. Gaz qo'yilmagan mi bunga aka? Yo'q, gaz hali qo'yilmagan. Gaz ko'rmagan, sonstram bilan o'shanchun ham 186 ming yuribdi. Gaz qo'yilsa, bu g'irlat, aylantirib yuborilinadi. Hop, orqalari zapasiya holati yaxshi, pollari go'zal juda ham, damjirat balon kulich. Qizil uchburchak. Orqasi ochig'ida ochiq turaversa endi bunani eksklyuzivligi uchun ochib qo'yibdilar ekan. Kraska petno rixtovka. Petno hech narsa yo'q. Toza. Toza. Pulini orzoroq qilib aytgan ekan endi buni. Puli 5700 ozmoz o'tib beramiz. 5700 dan ozroq o'tib beramiz. Barterga, variantga. Yo'q, faqat naqdga. 2000 yetmay qolsa 20 kun bir oyga pulini bo'shatganim rosa qilamizmi? Unaqalardan ham bor, radikulitlardan ham. Ha, unaqalaridan ham bor, radikulit bo'lganlar. Unga arziydiganlari ham bor deyaptilar, lekin mashina xudo xolasa chiroyli, yaxshi holatda ekan. Telefon nomer 90lik. 90 860. Aha. 9777. 860 9777. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'ling, kam bo'lmang aka. Do'stlar, Gentra'ni mana birinchi chiqqanlaridan, ya'ni 2013-yil dekabrda chiqqan ekan. To'g'risi 13da juda ham kam chiqqan Gentra. Balon holatlari yaxshi aka, probegi qancha bo'ldi buni? 240 ming. Dokumenti qanday bo'ladi aka? Generalni oldi sotdi. Generalni. Bitadi, oformleniya qilib olishadimi yo qayta vakolati bor, generalni cho'zib beramiz. Bo'ladi, bitadi shetda. Davernasam, oldi sotdi ham bo'laverar ekan. Hop yaxshi dokumenti tugatdik mana do'stlar endi salonga qaytamiz. Chexol polilari bo'lgan, magnetofon pionerdan barlari bor. To'rtta chambarakli rul. Yaxshi, oldini ochdik, orqasi menimcha ochilmadi-yu. Ha, oldini ham ochib yuboring. I, men ochdim deb o'ylab qoldim. Mashinam kam yo'q. Xudo xolasa kamchiligi yo'q aka. 1.5 avion motor. Standartli tormoz, konditsioneri bor-a? Konditsioner va trubkalari ko'rinyapti. Ishlaydimi aka bu? Yog'ni quyishi. Freon quyish kerak demi. Qara, gazlar qo'yilyapti mashinaga. Atlanta akkumulyator qo'yoring, yo'q deyamiz. Yaxshi, kraska pitno rixtovka qanaqa aka? Qatlarida aka, bir foizga hisoblab aytamizmi yo sanab aytib o'tayinmi? Hozir bor-da. Ha, atbatlarida pitnolari bor. Yoqasini açıp koysa, bir kursatı botarımız bunu ya. Buldu, açıldı yani. Üstelik temir gez. Eke bu uzları mini yürgen maşına mı? Triçilik yap gelin deme eke. Dek konçilik yemidirler. Zepes balon damkiretleri bor. Yaşı. Pülünü kança et yapız eke indi. 8 ming baho aytyapmiz, kami bor. Yerishtirib beramiz. Suvda ko'rdim aka, baho qilishdi. Endi chiqdi, hali bir savdosi bo'lmadi. 72-73 lar atrofida bitib qoladimi aka, ardonlarimiz bor.
telefon qilsa kelishamiz. 3-4 ming puli borga oy-moy variantga ham kelsa bo'ladimi aka? Dehqonmizdan. Dehqonmiz. 22 ming bir oyda bo'shaydigan puli bor odam telefon qilsa kelsa bo'ladi ham sizga? Dehqonchilik o't toshigani iloji bo'lmayapti. Ha, ha, ha. Shuning uchun bir yordamas yo bir labo man bu deganda. Dehqon mashina olingani chiqilindi. Bog'lanib ko'raverasizlar, egalaridan jentrani arzona. Telefon nomer 97 430 0516 aka bozorlarni bersin. Salomat bo'linglar. Aslida bog'lanib ko'rasizlar avtomashinaga, xohlasa puli arzon jentra bo'ladi.